بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy murakkabga chiqaraning a'zolari, sizlar bilan birgalikda Al Arabiyatu bayna yadayk kitobining 1-qism A bo'limi bilan tanishishda davom etamiz. Biz bu galgi darsimiz davomida avvalgi darslar asosida ishlatishni o'rgangan birikmalarimizni bir bora takrorlab mustahkamlab olamiz. Sichqoncha belgisiga qarab harakatlanamiz. Aynal g'ada u. Aynal g'ada u. Tushlik qayerda? Al g'ada u alal ma'idati. Al g'ada u alal ma'idati. Tushlik dasturxonda. Endi biz xuddi mana shu qolip asosida pastdagi so'zlardan foydalanib yangi bir gap hosil qilishimiz kerak. Aynal futuru. Aynal futuru. Nonushta qayerda? Al futuru alal ma'idati. Al-futuru alal-ma'idati. Nonushta dasturxonda. Aynal-asha'u. Aynal-asha'u. Kechki ovqat qayerda? Al-asha'u alal-ma'idati. Al-asha'u alal-ma'idati. Kechki ovqat dasturxonda. Ayna samaku. Ayna samaku. Baliq qayerda? As-samaku alal ma'idati. As-samaku alal ma'idati. Baliq dasturxonda. Ayna dajaju. Ayna dajaju. Tovuq qayerda? Ad-dajaju alal ma'idati. Ad-dajaju alal ma'idati. Tovuq dasturxonda. Endi bundan keyingi keladigan so'zlarni xuddi namunada aytilganidek mustaqil ravishda gap tuzishni mashq qiling. Shunda arab tilidan tahaddusingiz, ya'ni speaking mahoratingiz oshadi. Al-ma'u suv. Al-fakihatu miwa al-qahwatu qahwa al-halibu süt. Endi biz keyingi bir qolipga qaraymiz. Agar kimdir sizga madha ta'kulu, nima yeding deb so'rasa va qaysi vaqtligini aytmoqchi bo'lsa, fil g'odaini qo'shib qo'ya yoki masalan nonushta mahali desa fil futuri kechki ovqat bo'lsa fil asha'i tarzida bo'ladi. Madha ta'kulu fil g'ada'i? Tushlikka nima yeding? Akulu lahma. Akulu lahma. Go'sht yedim. Endi xuddi shu tartibda madha ta'kuluni fil g'ada'ini o'zini aytishimiz kerak va akulu degan joyda lahmani o'rniga boshqa so'z qo'yishimiz kerak. Ikkita namuna ko'rsataman, qolganini mustaqil ravishda bajarishlik o'zingizga. Ya'ni qaraymiz. Mana shu tartibda mashq qilsak, albatta arab tilidan so'zlashuv mahoratimiz aniq oshadi. Madha ta'kulu fil g'ada'i? Tushlikka nima yeding? Akulu samaka. Akulu samaka. Tushlikka baliq yedim. Madha ta'kulu fil g'ada'i? Akulu dajaja. Akulu dajaja. Tovuq yedim. Madha ta'kulu fil g'ada'i? Akulu salatata. Salat yedim. Al aruzzu guruch. Al khubza non. Al fakihata
meyve. Mana shu uchta so'zga mustaqil ravishda gap tuzishlik o'zingizga vazifa. Endi biz boshqa namunalarni ko'ramiz. Xo'p, agar ya'kulu ta'ama bo'lsa, u ovqat yapti bo'ladi. Agar shu shaxsga qo'yib tuzlasak, sen ovqat yapsan yoki siz ovqat yapsiz demoqchi bo'lsak, biz ta'kulu ta'ama tarzida beramiz. Bunda ta'kulu ta'ama sen ovqat yapsan. Agar men yapman desam, a'kulu ta'ama men ovqat yapman. Biz bo'lsa, na'kulu ta'ama biz ovqat yapmiz bo'ladi. Agar men shu gapni inkor qilib, sen yema yoki sen qilma tarzida bermoqchi bo'lsam, arab tilida la so'zini keltirishim kerak. La arab tilida gapni o'zidan keyingi qismni mazmunini inkor ma'noga o'girib keladi. La'dan keyin keladigan fe'l sukun olib, majzum holatda bo'lishi kerak. Agar sukun olgan fe'ldan keyin al artikl bilan boshlanadigan so'z bo'lsa, biz talaffuzda sukunning o'rniga al artikl qoidasiga binoan kasra berib talaffuz qilamiz. O'z asli bu yema ma'nosida la ta'kul edi, ya'ni yema. Endi biz o'zidan keyin al artiklni olgan so'zni qo'shsak, ya'ni buni asli ta'amun edi. At-ta'amu bo'lsa al artikli qo'shilgan. Al artikli qo'shilganda sukun bilan tugagan fe'llar kasra berib o'qiladi. La ta'kuli ta'ama ovqat yemang tarzida tarjima qilinadi. Ishlatilishiga tushundingiz degan umiddaman. Buni hali vaqti kelsa, bo'sh vaqt topsak, sarfanida batafsil o'tamiz. Birinchi misol ketdi, endi keyingisi. Yaxsilul malabisa. U kiyimlarni yuvyapti. Yaxsilul malabisa. Agar biz shuni inkor qilib aytmoqchi bo'lsak, ya'ni kiyimlarni yuvma demoqchi bo'lsak, la taqsilil malabisa tarzida aytamiz. La taqsilul malabisa. La taqsulil malabisa. Xato ketdi, talaffuz aybga buyurmaysiz. La taqsilil malabisa tarzida aytilish to'g'ri. Ya'ni kiyimlarni yuvma. Yaknusul g'urfata. U xonani supuryapti. La taknusil g'urfata. Xonani supurma. La taknusil g'urfata. Xonani supurma. Yashrobul haliba. U sut ichyapti. La tashrobil haliba. Sut ichma. La tashrobil haliba. Bundan keyingi kelgan birikmalarni mustaqil inkorga o'zgartirish vazifasi o'zingizga. Yatlubus samaka. Yatlubus samaka. U baliq talab qilyapti. Yaqro'us sohifata. U gazeta o'qiyapti. Yushahidut tilfaza. U televizor ko'ryapti. Endi keyingi qismga qaraymiz. Gapda e'tibor beramiz. Madha tatlubu minat ta'ami? Madha tatlubu minat ta'ami? Ovqatdan nimani talab qilding? Ba'dhas samaki min fadlik. Ba'dhas samaki min fadlik. Marhamat qilib biroz baliq. Ikkinchi bir misolga qaraymiz. Bu madha tatlubu erkak kishi uchun edi. Endi ayol kishi uchun qanday bo'ladi desak, madha tatlubina minat ta'ami. Madha tatlubina minat ta'ami.
Ovqatdan nimani talab qilasiz? Bu endi ayol kishi uchun. Ba'tlasamaki min fadliki. Yuqorida min fadlikka erkak kishidan min fadliki ayol ofitsiantdan so'ralyapti. Ba'tlasamaki min fadliki. Marhamat qilib biroz baliq. Endi biz e'tibor qilishimiz kerak. Tatlubu sen talab qilasan, tatlubina ayol kishiga nisbatan sen talab qilasan. Endi pastdagi gaplarni xuddi shunday o'zgartirib chiqishimiz kerak. Demak, birinchi namunada bor ekan salato so'zi. Birinchi qolipga qo'yamiz. Mada tatlubu minat ta'ami? Ovqatdan nimani xohlaysiz? Ba'tas salatati min fadlik. Biroz salat xohlayman. Endi shuni ayol kishiga aytamiz. Mada tatlubina minat ta'ami? Ba'dus salatati min fadlik. Ovqatdan nimani xohlaysiz? Biroz salat xohlayman. Demak, biz buni erkak kishiga bajardik. Mada tatlubu minat ta'ami? Ba'dus samaki min fadlika deb. Endi bu yerda ayol kishining rasmini berib qo'yibdi. Demak, salatni ayollarga moslashtirsak, Mada tatlubina minat ta'ami ba'dus salatati min fadlik. Yo, yana xato ketib qoldi, uzr. Ba'dus salatati min fadliki. Marhamat qilib biroz salat xohlayman tarzida gap bo'ldi. Qolganlarini mustaqil ravishda o'zingiz xuddi shu namuna asosida bajaring. Allahmani erkaklarga mo'ljallang. Allahmani ayollarga mo'ljallab ayting. Addajaja erkaklarga alohida, addajaja ayollarga alohida. Allahm go'sht, addajaj tovuq go'shti. Yoki pastin al-aruzu bo'pti. Guruch al-aruzi ayollar uchun. Bu yerda yasalish qoliplarini berib ketibdi. Demak, biz biron narsaning qayerda yo'q shaxsga nisbatan ishlatmoqchi bo'lsak, men deb ishlatmoqchi bo'lsak, ya'ni men yeyman demoqchi bo'lsak, quyidagicha aytamiz. Akulut lahma. Akulul lahma. Men go'sht yeyman. Akulus samaka. Men baliq yeyman. Akulut dajaja. Men tovuq go'sht yeyman. Akulus salata. Men salat yeyman. Akulul aruzza. Men guruch yeyman. Endi shuni uga mo'ljallab aytsak, ya'ni aytilsa quyidagicha bilan. Akulu yoki ashrobuni o'rniga yakulu. U yeyapti, yashrobu. U ichyapti. Yaknusu u supuryapti, yahsilu u yuyapti, yushahidu u tomosha qilyapti. Bu yerda shunchaki misollar berilgan. Yakulu ta'ama. U ovqat yeyapti. Yashrobul haliba. U sut ichyapti. Yaknusul g'urfata, u xonani tozalayapti. Yaxsilul malabisa, u kirlarni yuvyapti, ya'ni kiyimlarni yuvyapti. Yushahidut tilfaza, televizor ko'ryapti u. Ayna bilan so'roq beramiz qayerda ekanligini bilish uchun. Aynal g'oda u, tushlik qayerda? Aynal futuru, nonushta qayerda? Aynal asha u, kechki ovqat qayerda? Aynal fakihatu, meva qayerda? Aynal qahvatu, qahva qayerda? Endi biz inkor qilsak, la bilan beramiz va fe'lning oxirini sukunlaymiz. Asli bu ta'kulu edi, endi la ta'kul deymiz. Yemagan bo'ladi. La tashrob, ichma. La taknus, supurma. La tahsil, yuma. La tushahid, tomosha qilma. Agar undan keyin al oladigan so'z kelsa, sukun kasraga almashtirib talaffuz qilinadi. Yozuvda aks etmaydi lekin. La ta'kulit ta'ama, ovqat yema. La tashrabil haliba, sut ichma. La taknusil g'urfata, xonani supurma. La tahsilil malabisa, kiyimlarni yuma. La tushahidit tilfaza, televizor ko'rma. Ana endi biz nonushta, tushlik, kechki ovqatni qayerda ekanligini aytmoqchi bo'lsak, ya'ni dasturxonda ekanligini aytmoqchi bo'lsak, quyidagicha foydalanamiz. Al-ghada'u 'alal ma'idati.
تشليك دسترخاندا الفطور على المائدة نانشتا دسترخاندا العشاء على المائدة كيشيوكا دسترخاندا الفاكهة على المائدة ميوة دسترخاندا القهوة على المائدة قهوة دسترخاندا إنك يقسم نما قلت يعني سورة مارش بورسي قيدا يجي تمس ماذا تأكل نما يسن ماذا تأكل في الفطور نعنش تيجي نما يسن ماذا تأكل في الغداء تشريك كنما يسن ماذا تأكل في العشاء كتشيوقت كنما يسن يعني نما اندر تعلب قل مارش لغين سورة سي ماذا تطلب من الطعام وقت نما تعلب قلس بو إركك شيء تطلبين بس عيال كشي ولا ماذا تطلبين من الطعام بس عيال نسبة سين أوقات نقيس من رخاء لسانيا ماذا تطلب من الشراب بس سين اتشملك تنبع رخاء لسان ماذا تطلبين من الشراب بس يوق من الشراب ماذا تطلبين من الشراب بس عيال كشي نسبة سين اتشملك تنبع رخاء لسان ولا ماذا تطلب من الفاكهة؟ من يق سين ميبلرنا قسم خالصا ماذا تطلبين من الفاكهة؟ سين ميبلرنا نمنا خالصا ماذا تطلب من الأثاث؟ ميبلرنا نمنا خالصا ماذا تطلبين من الأثاث؟ ميبلرنا نمنا خالصا وأيضا نسبة آخر رأي قسمنا يقرر كربتك بعض بعض يعني بعض السمك بعض بلق بعض الأرز بعض قرش يعني براس قرش بعض السلطة براس سلط بعض الشاي بعض الشاي براس شاي بعض القهوة براس قهوة من فضلك مرحبا تخلب ديانا شنو قلب bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video dars manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podvisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.